Bir, ikki, uch. O'zini ichki olamida o'zini boshqarishlik bilan liderlik namoyish etib, boshqalarga ham o'rnak, ilhom berish mumkin bo'lgan insonlar, shular haqiqiy liderlar. Kursdan maqsad o'zimizni boshqaramiz, o'zimizni onglaymiz, beshala blok bo'yicha, beshala modul bo'yicha bitta-bitta ishlab chiqamiz. Oxirida bir reja tuzib olamiz. O'zimizni shu hayotimizga qanaqa transformatsiya qilmoqchimiz, liderlik hayotimizda nima ishlar bizga muhim deb va'dalar berib, o'sha bo'yicha davom etamiz, xolos. 2007-yildan beri konsalting bilan shug'ullanayotgan bo'lsak, instrumentlar, boshqaruv bo'yicha modellar, tizimlar, jarayonlar, strategiyalar hammasini qilib berdik, boshlarda ayniqsa, va ular har doim ham natija bermadi. Ko'proq holatda natija bermadi. Nimaga degan savol o'ylantirganda, o'shanda shaxs faktori kelib chiqdi. Ya'ni korxonani egasi yoki rahbarlarini salohiyatlaridagi chegaralar kelib chiqdi. Ya'ni ular biz bergan tavsiyalarda, bergan instrumentlarni ishlatisha olmadi. Keyin o'shanda bir necha marta shu narsani bir kuzatgandan keyin nima ekan o'zi bu deb o'sha mavzuga kirishga majbur bo'ldim. Qiziqdim shu temaga. Ya'ni bu liderlik mavzusini olib chiqdi. Va o'sha insonlar, ya'ni qaysidir tadbirkor bir xil instrumentda zo'r ishlatib, zo'r natijaga boryapti. Boshqalarga ham xuddi shu narsa beryapmiz, natijaga bormayapti. Ya'ni instrumentlar bo'lsa, endi bu sinalgan shu MBA dasturidan, nazariyaga asoslangan, hamma joyda ishlab kelgan, ya'ni ishlash kerak bo'lgan instrumentlarda. O'shaning uchun bu mavzuga kirishga majbur bo'ldim. Chunki o'zi aslida konsalting bu hard, ya'ni bu konkret narsalar haqida. Bu strategiya, marketing, savdo, moliya, HR, tizimlar va hokazo. Liderlik bu mafhum, abstrakt mavzuda endi bu. Kim ekan buni avtori, qayerda bor buni manbasi deb ko'p izlanib va shu izlanishlar jarayonida shu markazlashgan liderlik mavzusi bilan to'qnashdim. Bu dastur McKinsey kompaniyasini partnyorlari tomonidan ishlab chiqarilgan va Fortune 500, ya'ni Amerikaning eng yirik 500 ta korxonalari egalari va CEOlari bilan ishlangan. Aksari bilan ishlab chiqilgan, ba'zi bir davlat rahbarlari bilan ham ishlangan. Va ular mana shu ishlash jarayonida, tadqiqot jarayonida, endi bunga bu tadqiqotga odam shakllangan, pul ajratilgan, ilmiy ishlar olib borilgan, ancha ishlangan. Va o'sha yerda bular liderlikni 5 ta mavzuga bo'lib olishgan va aytishganki, mana shu beshala mavzulardan 5 ta shu blok yoki moduli deylik, hammasi muhim, lekin o'shaligi dunyoning yetakchi liderlari mana shu beshalasidan kamida 4 tasida mohir ekan, usta ekan shu. Nima bu mavzular desak, birinchi eng asosi o'sha avtorlarning aytishi bo'yicha qolgan 4 tasidan 5 baravar og'irlikka ega bo'lgan mavzu bu mazmun mavzusi. Liderlarda hayoti mazmun bilan to'la, mazmun topish orqali baxt topadi, mazmun orqali hayotini to'ldiradi, maqsadini shakllantiradi va o'zi qoniqtiradigan hayot yashab, o'sha hayotini kasbiy hayotida ham yuqori cho'qqilarga chiqishga olib boradigan bir soha bo'lib, mavzu bo'lib, o'zi mazmundan boshlaymiz. Mazmunni topgandan keyin, ya'ni odam o'zi baxtli nimada, kuchli tomonlari nimada, maqsad nima o'zi, oliy maqsad nima o'zi va buni kasb tomonidan qanday bog'lash mumkin buni? Hayotda o'sha umrini sarflaganiga yarasha arzigulik narsa bilan shug'ullanyaptimi? O'sha liderlar, yetakchi liderlar, bular bu narsalarga javob topgan ekan. Va mana shu treningda ham asosiy bo'limlardan biri shu mazmun bo'limi, biz bunga vaqt ajratamiz va shuni olib chiqamiz odamlarning ishidan. To'g'ri, bu haligi og'ir o'tadi. Savollar, ichki bir olamda nimalar, izlanishlar, refleksiya deymiz. Qanaqadir diskomfort uyg'otadi, lekin agar buni shakllantirib olsa, o'sha dasturdan o'tgan shaxs, u korxona rahbari bo'lsin, biznes egasi bo'lsin yoki hatto uy bekasi bo'lsin, farqi yo'q, lekin kuchli mazmunga asoslangan hayot kechiradigan bir shaxs va liderga aylanadi.
Keyingi 4ta mavzu bu ikkinchisi framing deyiladi. Framing degani bu hissiy, ya'ni emotsional intellekt haqida gap ketadi. Ko'p holatda mana rahbarlar bosim ostida. Biznesda stress ko'p. U yoqdan kutilmagan holat ro'y beradi, bu yoqda kutilmagan holat ro'y beradi. Xodimlar mas'uliyatli yondashmaydi, tashqi bosimlar bor, yangi konkurent paydo bo'ladi, ta'minotchilar pand beradi. Hammasi doimiy stressda. Bu rahbarlarni insonni qattiq nimaga olib kelib qo'yadi? Ya'ni qiyin ahvolga olib kelib, hissiyotlarini boshqarishga qiynalib, ba'zi holatda shu g'azab bilan boshqara olmagan holatda yoki depressiya bilan cho'kkan holatda nimani yo'qotib qo'yishadi. Nazoratni yo'qotib qo'yib, bu narsalar bora-bora odatga aylanadi. Shablonlarga aylanadi. Mana shu framingda shu shablonlarni aniqlab, qanaqa holatga, qanaqa avtomatik holatda triggerlar, ya'ni reaksiyalar qilib olamiz. O'shalarni aniqlab, ular bilan qanday ishlaymiz va uni keyin o'sha holatlar takrorlanmasligi uchun, avtomatik holatda reaksiya qilmasligimiz uchun nimalar qilishimiz kerak degan joyda instrumentlarimiz bor. O'sha pauza va reframing degan instrumentlar bor. O'sha instrumentlar orqali og'ir holatlarda, ziddiyatli holatlarda ham chiroyli chiqib ketish, ya'ni emotsiyalarni, hissiyotlarni boshqarib, boshqalarning ham hissiyotlariga haligi bir to'g'ri boshqargan holatda o'sha holatga eng yaxshi yechim bilan chiqish ko'nikmasi o'rganiladi va bu ko'nikma ham juda muhim. O'sha aytgan liderlarda, yuqori liderlarda deyarli hammasida mana shu hissiyotlarni boshqara bilish, hissiyotlarni to'g'ri yo'naltirish salohiyatiga ega insonlar bo'ladi. Uchinchi mavzu inglizchasi connecting, ya'ni birlashish yoki davra qurish, odamlar bilan muloqot qilish davrasi, ya'ni networking deymiz. U nimada bo'limda avvalambor biz kimlar bilan munosabatdamiz, davramizda kimlar bor va bu atrofimizdagi odamlar avvalambor birinchi savol oliy maqsadimizga hissasini qo'shyaptimi? Qo'shmayotgan bo'lsa nima qilishimiz kerak va atrofimizdagi odamlar bilan munosabatlarimiz, ishonch qay darajada kuchli, oldi berdi masalasi, qiymat oldi berdi masalasi qanaqa va ijobiymi, salbiymi? Ba'zi insonlar bilan ijobiy bo'lsa biz buni yashilga chizamiz, rangdagi munosabatda, salbiy bo'lsa qizil rangda chizamiz. Ya'ni shunday kartani, xarita chizamiz. Shu xaritaga qarab nima ko'radi? Inson hayotida masalan atrofidagi muhiti bilan, shaxslar bilan nima bo'layotganligini ko'ra biladi. Bu muhit undan energiya olyaptimi, energiya beryaptimi? Bu muhit uni xizmati, ya'ni uni oliy maqsadiga xizmat qilyaptimi, xizmat qilmayaptimi? Shu tomondan qarab keyin deydi bu nima ko'rgan insonlarda, ya'ni bu treningdan o'tgan insonlar buni o'zgarishlar qilishim kerak ekan-ku. Ya'ni bu strategiya bu. Liderlik strategiyasi. Buni o'zgarish qilishim kerak deb qanaqadir qarorlar beradi. Bu davradan kimlardir ketadi, kimlar bilandir munosabati yaxshilanish kerak bo'lsa yaxshilanadi. Kimlardir qo'shilish kerak bo'lsa qo'shiladi va u davradagi odamlar kategoriyaga aylanadi. Kimdir biznes hamkorlar, kimdir misol siyla rahim tomonidan bizga kerak, ya'ni shaxsga oilamiz, siyla rahim bu hammasi energiya uchun, baxt uchun kerak bo'lgan shaxslar. Ular bilan munosabatlar, do'stlar bilan va ustozlar bilan. Mana shu davrani ham shakllantirib, kategoriyalarga ajratib, strategik holatda kim bilan qachon, qancha, qanaqa vaziyatda munosabat qilinadi va tagidagi niyat hammasi oliy maqsadga xizmat qilish uchun. Shu shakllangandan keyin qo'limizda yangi xarita bo'ladi. O'sha qatnashganlar shu qo'liga yangi xarita olib, o'sha bo'yicha ish rejasi tuzadi. Bundan buyog'iga misol lider sifatida men kimlar bilan qanaqa, qachon munosabatda bo'laman? Ongli ravishda, strategik ravishda. O'sha mavzuni ikkinchisi ustozlar mavzusi ochiladi. Hayotimizda ustoz juda muhim. Bir maqsadga erishishimizda, bir baxtli yashashimizda, bir mazmunli yashashimizda ustozlarning roli juda katta va ikkinchi bo'limida biz ustozlar bilan qanaqa ishlanadi? Ular kim o'zi, qanaqa toifa ustozlar bor? Bizga qaysinisi kerak? Va o'sha kerak bo'lgan ustozlarni qayerdan topamiz? Qanaqa munosabat quramiz ular bilan? Qanday ushlab turamiz bu munosabatda? Shunga o'xshagan savollarga javob izlab bir yechim bilan chiqishadi. Kuchli lider bo'lgan odam kuchli jamoa qila oladi. Kuchli jamoa esa buyuk natijalarga erisha oladi. Korxona rahbari strategiyadan chiqib proses ichiga kirib ketadigan bo'lsa, u baribir cho'kadi. Sababi u rahbarning ishi emas. Unga kirib ketishga sabab esa asosiy maqsadni unutib qo'yadi yoki undan chalg'ib qoladi. Men asosiy olgan narsa
maqsadni birinchi eslab oldik, asosiy oliy maqsad bu yoqda edi, o'shani eslab oldik. Keyin uni tartibga solib oldik. Birinchi nima qilamiz, ikkinchi nima qilamiz, uchinchi nima qilamiz. Uni qanday qilishlariga esa mana shu kursda bilib oldik. Ya'ni kelishdan oldin motivatsiyalar tushgan, oddiy shu kundalik yumushga kirib qolgandik. Hozir menda hamma narsa oydin, ravshan, tiniq bo'ldi maqsad. Ertaga nima qilish kerakligini, indinga, undan keyin nima qilish kerakligini aniq va ravshan bilaman. Asosiy xotirjamlik kirdi. Mana bu maqsad aniqlashgandan keyin odam xotirjam bo'ladi, bemalol sekin-sekin aql bilan harakat qiladi. Nima qilish kerakligi oydinlashdi. Vaqt o'tgan sayin baribir shu narsa bo'ladi. Endi buni biz anaqasini oldik, metodikasini oldik. O'zim takrorlashim mumkin u narsani yani. Bu 3-bo'lim bo'lsa, 4-bo'limda engaging deydi inglizchasiga, ya'ni bu shijoatlanish ma'nosida. Tadbirkorlarda, misol liderlarda bir qarorlarni berish va qarorlarni berib amalga oshirishlik uchun shijoat kerak. O'sha yuqori ruhiyat, kayfiyat shu narsa kerak endi. U narsa qanday shakllantiriladi? Ya'ni hammamizda masalalarimiz borda, odamlarni yetaklashda qiyinchiligimiz bor. O'zimizni bir narsaga chorlashda, shijoat bilan kirishishda masalalarimiz bor-ku, shu mavzuga qaratiladi. Bu yerda ham bir qator instrumentlar bor. Bittasi masalan storytelling, ya'ni hikoya aytib berishlik. Insonlarga hikoya aytib berish orqali ta'sir o'tkazishlik, ularni bir g'oyaga ergashtirishlik mavzusi bor. Undan tashqari misol ichki ovozlar bilan ishlash, keyin shu upside downside deymiz, har bir hodisani taroziga solib, ya'ni qaror berishdan oldingi puxta qaror. Shunga o'xshash bir qator instrumentlar bor. Bu instrumentlarni o'rgangan qatnashchilar nima olishadi? Shijoat paydo bo'ladi o'zlarida va o'z jamoalarini shijoatlantirish instrumentlarini o'rganishadi. Xodimlarni boshqaruvda, kompaniya ishini yurg'izishda liderlik katta ahamiyatga ega. 3 kun davomida olgan narsam 60 ga sayohat qildik. 5 ta yo'nalish bo'yicha holatimizni taftish qildik. Kuchli tomonlarimizni, zaif tomonlarimizni tahlil qildik. Va men uchun eng zo'r insight bo'lgan 2 ta narsa bo'ldi. Bu birinchisi sport va salomatlik. Uni qaytarishim kerakligini angladim. Ikkinchisi bu vaqtni nazorat qilish, ya'ni time management. Ko'p holatlarda aynan disiplinaning yo'qligi, kechikib yurishlar, loyihalarni vaqtidan o'tkazib keyin topshirish yoki aytilgan joyga kechikib borish masalasida ko'p biznes egalarida muammo bo'ladi va bu ularning reputatsiyasiga ta'sir qiladi. Shu yo'nalishda o'zimda ozmi ko'pmi kamchiliklar sezganim uchun men uchun juda ham foydali bo'ldi. Inshaalloh buni amaliyotga tatbiq etib muvaffaqiyatli biznes egasi sifatida, muvaffaqiyatli inson sifatida jamiyatga o'zimizni taqdim qila olamiz degan umiddaman. Tizimlarni shaxslar quradi. Bu o'sha iroda kuchi bilan, o'zini anglash bilan, o'zligini anglash bilan, xatolarni tan olish bilan va yangi marralar sari transformatsiya yo'li orqali talpinish, intilish, harakat bilan bo'ladi. Shuning uchun men o'ylayman, har bir biznes egasiga kerak bular kelishi shart va zarur. Chunki ular lider o'laroq ortlaridan jamoalarni ergashtirishadi. Agar liderlik xususiyati sizda bo'lmasa, bizning yo'nalishimiz ham bilasiz, notiqlik. Agar sizda u bo'lmasa, aytayotgan gapingizga o'zingiz amal qila olmasangiz, disiplinasiz o'zingizda bo'lmasa, xodimlardan bu narsalarni talab qilish menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Demak, oldin o'zimiz rivojlanamiz, keyin boshqalardan bu narsalarni talab qilamiz. Shunda to'g'ri bo'ladi. Bu 4-mavzu bo'lgan bo'lsa, oxirgi mavzu quvvat boshqaruv mavzusi. Ya'ni quvvatning ham 4 xili bor. Bu jismoniy, aqliy, hissiy va ruhiy quvvatlar bor. Mana shu quvvatlarga bunday baho berib va bular bilan qanday boshqarish kerak bu narsani? Har xil zonalar bor. Quvvat boshqaruvda samaradorlik zonasi bor. Masalan, tushkunlik zonasi bor, tiklanish zonasi bor, tirik qolish zonasi bor. Mana shu zonalar nima degani? Ya'ni bu ko'p quvvat va ijobiy kayfiyat bo'lsa, bu samaradorlik masalan. Yoki yuqori quvvat lekin salbiy bo'lsa, bu tirik qolish, ya'ni g'azab mavzusida endi bu. Ham salbiy quvvat, ham tushgan quvvat bo'lsa, bu endi haligi nima deydi? Tirik qolish holati. Kasallik bo'ladi, boshqa bo'ladi, tushkunlik bo'ladi, chuqur holatlar bo'ladi. Va ijobiy lekin past quvvati bu tiklanish holati. Ya'ni liderlar o'z energiyasini, o'z quvvatini ham ongli ravishda boshqarib, ko'proq samaradorlik va tiklanish zonasida bo'lishga harakat qiladi. Chunki har doim cho'qqida bo'la olmaydi odam. Energiyani xuddi batareykani zaryadga qo'ygandek, bu nimada ham inson o'zi zaryad qilish kerak va shu nima instrumentlar bor, qachon tushish kerak bu tiklanish zonasiga, qanaqa tiklanish instrumentlari bor, qatnashchilar o'zi uchun bir
shakllantirib ro'yxatdan bittasini tanlaydi. Va mana shu beshala mavzuni o'tib 3 kunlik treningda bu endi refleksiya bo'ladi, to'ldiriladi formalar, suhbat bo'ladi, gaplashiladi. Agar hayotiga shuni rejaga aylantirib olib, oxirida bir rejaga aylantiriladi o'zi, o'sha narsani tatbiq qilishni boshlasa, bu inson jamiyatdagi rolidan qat'iy nazar. Endi katta ehtimol ko'proq bu o'sha jamiyat rahbarlari keladi, qanaqadir bir biznes egalari bo'lsin, boshqa bo'lsin. Lekin hatto aytganimdek, bu oila uy bekasi kelsa ham, uni hayotida ongli qarorlar paydo bo'ladi, kuchli qarorlar paydo bo'ladi, hissiy intellekt paydo bo'ladi, mazmun mohiyatni yashash paydo bo'ladi va baxt paydo bo'ladi hayotda. Ya'ni bir lider sifatida o'zi ham baxtli yashab, qolganlarga ham ijobiy ta'sir ko'rsatish kuchiga ega bo'ladi. Ya'ni markazlashgan liderlik, ya'ni markazdagi liderlik, haligi balans yo'qotilmagan balansdagi liderlik deganida bu. Shu programmani tashkil qilgan avtorlarga men shaxsan juda minnatdorman bu material tanishganimdan va bu mavzuni shunchalik strukturaga solib, haligi bir tartibga solib, ketma-ketligini qo'yib, shuncha instrumentlarni bir oraga jamlab olib kelishganligi uchun va ular bilan o'sha boshidayoq kontaktga chiqib, munosabat qilib, munosabatini bildirib va bu mavzuda misol trening o'tishda boshqasini ijozasini olganman bulardan, ruxsatni olganman.